Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan o'zbek telefonining 6-chi amaliy mashg'uloti, ya'ni O'zbekiston va jahon 21-asrda innovatsiyalar mavzusi haqida suhbatlashamiz. Demak, mavzumizning rejalari bilan tanishib olamiz. Birinchi rejamiz mustaqil O'zbekistonning jahon hamjamiyatidagi tutgan o'rni, rasmiy diplomatik uslub va uning xususiyatlari. Innovatsiya va uning jamiyat taraqqiyotidagi o'rni, ilmiy uslub va uning xususiyatlari. Birlashgan Millatlar Tashkiloti yer yuzida tinchlikni va xavfsizlikni ta'minlash, davlatlarning va millatlarning o'zaro hamkorligini rivojlantirish maqsadida tashkil etilgan xalqaro tashkilotdir. Uning bosh assambleyasi BMTning eng nufuzli organidir. Bu har yili sentyabr oyida chaqiriladigan sessiyalarda BMTga a'zo davlatlarning delegatsiyalari qatnashadilar. Xavfsizlik kengashi 15 ta davlat vakillaridan tashkil topadi. Ularning 5 tasi doimiy a'zo, ya'ni ular AQSh, Rossiya, Xitoy, Fransiya va Buyuk Britaniya. Qolganlari esa har 2 yilda bir qatnashib turadilar. O'zbekiston ham 1992-yilda BMTga a'zo bo'ldi. Va o'zining xalqaro jahonga chiqish uchun keng imkoniyatlarni ochib berdi. Xuddi shunday mustaqil O'zbekiston Respublikasi BMTga a'zo bo'lish bilan bir qatorda yana UNESCO xalqaro tashkilotga ham a'zo bo'ldi. UNESCO Birlashgan Millatlar Tashkilotining ta'lim, fan va madaniyat masalalari bo'yicha tashkilotidir. U BMTning ixtisoslashgan muassasalaridan biridir. UNESCOning tarixi 2-chi jahon urushidan so'ng 44 davlat vakillari Londonda konferensiyasida yig'inib, ushbu tashkilotning ustavini qabul qilishlar bilan boshlandi. O'zbekiston ham 1993-yil 29-oktyabrda aynan UNESCO tashkilotiga a'zo bo'ldi. Xuddi shu munosabat bilan 1997-yil UNESCOning jahon madaniy boyliklari ro'yxatiga kiritilgan Buxoro shaharlarining 2,5 yilligi, Toshkent, Shahrisabz va Arg'ilon shaharlarining shunday sanalari katta tadbirlar bilan nishonlandi. Demak, bugungi mavzumizning grammatikasi rasmiy diplomatik uslub va uning xususiyatlari. O'zbek tilida adabiy nutq uslubining 5 ta shakli bo'lib, ulardan biri rasmiy diplomatik uslubdir. Huquqiy qonunchilik va ish yuritish munosabatlari doirasida qo'llaniluvchi nutq uslubi rasmiy uslub hisoblanadi. Sof qonunchilik uslubi qonunlar, farmon, fuqarolik va jinoiy aktlar, nizomlar uslubidir. Rasmiy uslub deyarli yozma shaklda bitim, konvensiya va boshqalarda ro'yobga chiqadi. U har qanday tasviriy vositalardan, obrazlilikdan xoli bo'ladi. Bunday uslubda tilning 2 vazifasi: axborot uzatish va da'vat etish, buyurish vazifasi amalga oshadi. Masalan, ma'lumotnomada axborot berilsa, buyruqda da'vat etish, axborot o'z aksini topgan bo'ladi. Rasmiy uslubga mansub har qaysi turning o'ziga xos grammatik xususiyatlari mavjud. Masalan, qaror, farmonlarning farqli tomoni shundaki, bunday matnlarda gaplarning kesimi doimo majhul nisbatda bo'ladi. Va aynan ogohlantirish kabi ma'lumotnomalarda esa birinchi gapning kesimi gap boshda keladi. Ikkinchi mavzumiz esa innovatsiyalar. Hozirgi vaqtda innovatsiya tushunchasi juda keng ma'noda qo'llanilmoqda. Innovatsiya so'zi inglizcha innovation so'zidan olingan bo'lib, yangilik kiritish degan ma'noni bildiradi. Ya'ni innovatsiya tizim ichki tuzilishini o'zgartirish deb ta'riflanadi. Innovatsiya amaliyot va nazariyaning muhim qismi bo'lib, ijtimoiy madaniy obyekt sifatlarini yaxshilashga yo'naltirilgan ijtimoiy subyektlarning harakat tizimidir. Innovatsiyalar dolzarb muhim ahamiyatga ega bo'lib, bir tizimda shakllangan yangicha yondashuvlardir. Ular tashabbuslar va yangiliklar asosida tug'ilib, ta'lim mazmunini rivojlantirish uchun istiqbolli bo'ladi. Shuningdek, umumta'lim tizimi rivojiga ham samarali ta'sir ko'rsatadi. Bugungi kunda ta'lim sohasida ham juda ko'p innovatsiyalar kiritilmoqda. Xususan, darslarni yangi ilmiy metodik adabiyotlarda o'tish, yangi dars jarayonlariga interfaol metodlarni kiritish,
Dars jarayonlarida yangi PET texnologiyalar asosida dars o'tishni o'z ichiga oladi. Innovatsiya albatta oldindan ijobiy maqsadga erishish yo'lida tanlangan eng yaxshi yo'l hisoblanadi. Bugungi kunda ta'lim sohasida ana shunday innovatsiyalarga juda ham ehtiyoj mavjud. Demak, keyingi grammatikamiz esa ilmiy uslub va uning xususiyatlari. Fan va texnikaning turli tarmoqlariga doir bo'lgan ilmiy asarlar, darsliklar ilmiy uslubda yoziladi. Ilmiy matn ilmiy va ilmiy ommabop matnlarga ajratiladi. Ilmiy matnda gap bo'laklar tartibi adabiy til qoidasiga qat'iy amal qilgan holda qo'llaniladi. Ilmiy matnda har bir fan sohasiga oid atamalarning qo'llanilishi xarakterli xususiyat hisoblanadi. Ilmiy matnlarning o'ziga xos xususiyati shundaki, unda qaysi sohaga tegishli matn bo'lsa, unga tegishli atama va terminlarning miqdori shu darajada ko'p bo'ladi va gaplar asosan qo'shma va murakkab qo'shma gaplardan tashkil topgan bo'ladi. Ilmiy ommabop matnlarda esa ilmiy ommabop matnlarning boshqa fan vakillariga ham tushunarli bo'lishi uchun unda izohlardan yoki terminlarning qisqacha ta'riflaridan foydalangan holda yoritiladi. Ilmiy ommabop matnlar barcha uchun birdek tushunarli bo'lishi maqsadga muvofiqdir. Albatta, ilmiy uslub ham boshqa uslublardan o'ziga yarasha bir qancha xususiyatlar bilan farqlanadi. Unda albatta ilmiylikka, ischillikka, termin va atamalarning to'laqonli tushunarli bo'lishi uchun ta'riflarga, izohlarga va boshqa bir qator lug'at va glossariyalarga ehtiyoji mavjud. Shunday qilib, ilmiy uslub bu fan, texnika va boshqa bir sohalarga tegishli bo'lgan matnlar uslubidir. Bugungi amaliy mashg'ulotimizning qisqacha ta'rifi mana shundan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.